Assalomu alaykum, do'stlar. Karvishlarimiz sotiladi. Bu yerda 40 mingday karvish bor. Tayın, mine, ko'p turibdi nelar endi. Qirq nahar beti ko'p turibdi, yoq betlarida shikirlab turibdi. Kimda kim karvish kerak deydigan bo'lsa, nomeri miniki chiqdi ekranning pastida. Shu ozg'ina qilaverasizlar. Karvishda цена si necha so'm deydigan bo'lsangiz, 350 so'mdan. Zavod 370dan bo'lyapti, biz 350dan berib, barisini 40 ming, barini olaman deydigan odam bo'lsa, kelishtirib kelishtirib berib beraman. Otizning to'prog'i, to'proqqa gap yo'q, to'proq законный. Shunday sotiladigan karvish deydi. Oladilar bo'lsa, telefon nomeri yana bir marta chiqarib qo'yamiz minagi ekranga.